Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Hech kimdan hech narsa so'rama, agar qamching yerga tushib ketsa ham", dedilar Rasululloh. Qarang, birovdan bir narsa so'rashlikda qanchalik bir nodurust ekanligini Rasululloh aytyaptilarki, hatto qamching tushib ketsa ham shuni olib ber demagin. Tushib o'zing olgin. Shu ham odamlarga o'zini muhtoj qilib ko'rsatishlikka o'tib qolar ekan. Xuddi mana shuningdek o'zi uchun, ahli ayollar uchun va qarzi bo'lsa qarzi uchun harakat qilib pul topishligi farzi kifoya deyiladi. Ya'ni har bir kishi uchun farz. Demak, loqaydlik qilmas ekanmizda, oila bola chaqamiz bormi, harakat qilar ekanmiz. Buni Olloh buyurib qo'ygan, Ollohni amri, ularni nafaqasini qilish. Ha, bor falonchi qarindoshing bersin, otang bersin, onang bersin desak gunohkor bo'lar ekanmiz. Chunki farzni bajarmagan bo'lar ekanmiz. Agar banda mana shu yo'lga o'tib qolsa, odamlardan so'rayversa, ha deb so'rayversa, Alloh taolo unga kambag'allik eshigini ochib qo'yar ekan, faqirlik eshigini.